Big Fishing. Kelamiz bu yoqqa. Sachoga ishlatmay qo'yinglar, baliq ko'p-ku. Baliq o'sha mazza qilaman. Anchadan beri nima chiqmayapti deganlar kelaveradi. Alamini ololmay yurganlar, ana baliq. Voh, baliqni ko'ringlar, baliqni. Zo'r ekan bu, qani. Qaranglar. İşte ayrılıyor diyor. Ne qo'lingizga olingda, bu ko'rinsa mali kattaligi. Mana do'stlar, mana baliqni ko'rib tikar mana. Mana do'stlar. O'zi baliqchilar baliqqa to'ydi. Bitta ikkita ushlab qo'yib, keyin nima qilamiz ekanlar, o'zi nima qilish bilmayapti. Mana do'stlar, mana yoqsiz sazan. Zo'ri. Jaloliddinda yana natija bo'lyapti. Jaloliddinda natija tinmayapti mana. Bor. 1 kilodan oshiqroq, 1 kilo atrofida ekan. Yelkillashni qarang, sarg'ayib ketibdi. Mana. Voh, zo'r chiqdi. Yurdi, alingda net sayozdi. Ha? Bo'ladi aka, sog' bo'ling. O'taman. 30 ga tugadimi aka? 30 ga tugadi, oxiri hali 18 kuni kelgandim chiqadi. Bugun dam berishdi, go'sht ishlaydi, kelyapti. Yaxshi aka. Beshur berdi. Ha? Olib qolib yaxshi. Mana uni qaranglar, baliqda mana uni qaranglar, 2 kilo bo'lib ketibdi-yu bu. Hammasi yana yoqsiz, malades. Kelishinglar. Nima yo'q, patsak yo'q. Dedi, men eskadan ko'tarib beraman. Sekin ko'tarib olaveraman. Krant qilasizmi? Ulug'bek akadan ajoyib fint. O'zim zo'r ekan. Ulug'bek aka, qutlug' bo'lsin. Rahmat hammaga bo'lsin. Mana chiroyli natija. Chuvalchenga chiqyapti, chuvalchenga. Mana baliqni ko'ringlar. Mana. Yoqsiz, chiroylikina sazan. Sarg'ayganni qara buni. Qutlug' bo'lsin. Mana chuvalchenga chiqyapti. Ulug'bek akadan yana bitta master klass ko'ramiz hozir. Mana master klass. Master klass. Ulug'bek aka qalmoqqa ishonasizmi? Voy, malades. Sarg'ayib ketganini qarang buni. Mana akalar. Mana sazan. Yoqsiz, chiroyli tilla sazan mana. Mana sazan. Gap yo'q.
Yuboribdi. Hali minut o'tmasdan To'xtalmayaptimi aka, to'xtalmayapti. to'xtab bo'lmayapti, dam olib bo'lmayapti. Mashinada o'tayotganlarim. Kattasiga. Kattasiga. Ulug'bek aka, yana bitta master klassmi aka? Endi bu tomonga o'tib olaylik, bitta video bo'lib qolmasin. Yana bitta. Bitta krant bilan. Ha, mana bu yoqda yonimizga keladi. Sekin qilib olib, bu yoqqa qo'yib yuborasiz suvga qayta. Qullov bo'lsin Ulug'bek aka. Nariga almashtiramiz. Bu katta ekan. Buni oldiga qo'yib yuboramiz, buni olib ketamiz. Mana. Qullov bo'lsin. Mana do'stlar. Natijani qaranglar. Har minutda natija bo'lib ketdi mana. Kechki u yaxshi bo'lyapti-da, kechki kilo bor ekan bu yerda. Krant aka. Sen nariroqqa borib bitta ko'tarib olaverasiz. O ko'tarib olaver. Ana. Bo'ldi. Yes. Mana natija. Mana bu yerda yana natija bo'lyapti. Ana. Mana natija. 1,5 kilo chiqadi, 1 kilo 200, 1 kilo 300 hammasi baliqlarda. Akalar kelo. Standart. Qo'moq fishi, Ulug'bek fishi shatdi. Gap yo'q. Ko'ramiz balig'ini. Mana shu bitta o'zi ushladingizmi? Bitta o'zi mana shu bola. Ko'chada ko'rsalar, tabriklab qo'yinglar. Men bola ko'tara olmayapti baliqni. Yo'q, Qancha bir 40 kilo, 50 kilo bor? 60 kilodan oshsa, aka men 50 kiloni indamay olaman Ulug'bek aka, bilasiz. Men baliq taniganlar zo'r biladi. Aka 70 kilo atrofida. Mana natija. Nechta baliq bor deb o'ylaysiz mana shu yerda? 1,5 kilo 200, 1 kilo 300 dan bo'lganda 40 ta baliq bo'lsa agar o'shanda 60-70 kiloga boradi. Mana natija. Mana shunaqa ozgina chiqyapti bitta короче. O'yla. Kelish kerak, damni olish kerak, mazza qilib tashlab ketish. Mana bunaqa qilib kayfni qilib, eng kattasini tanlab uyga olib ketaverasizlar. Omadlaringni bersin. Rahmat kelganlaringga. Yaxshi borlar, chuvalchani bosib kelaverasizlar. Ikkalasi ham tortyapti menikini. Mana chiqaravering-chi. Voh, mana o'q katta ekan. Voh, mazza ekan. Zo'r chiqdi-yu. Mana uni qaranglar. Fishin ximof. Gap yo'q. O nariyada ham natija. Uni qaranglar natija. Meni ikkala qarmog'im ham tortib yuribdi. Endi bularga qaramaymiz. Nariyadasiz ham qilamiz. Mana do'stlar. Yoqsiz sazan. Mana sarg'ayib ketgan sazanlar. U nariyada ham mana